chiqish, O'zbekistonda yangi mavsumga tayyorlanish, tarkibni kuchaytirish, chempionat o'yinlariga munosib hozirlik ko'rish pallasi. Superliga jamoalari tayyorgarlikning so'nggi bosqichini olib borayotgan va bir to'xtamga kelayotgan bir paytda Pro Liga jamoalarida bu jarayon ayni qizg'in pallasiga kirib ulgurdi. Bu borada tarkibni butunlay yangilagan yoki aksincha o'z tarbiyalanuvchilariga e'tibor qaratgan klublar ham yo'q emas. Amalga oshirilgan transferlardan bilish mumkinki, bu yil Pro Ligada 8 ta jamoa o'rtasida ham yaxshigina intriga kechadi. Outsider deb qaralayotgan klublar ham yetakchilarga yaxshigina bosh og'riq bo'lsa hayron bo'lmaymiz. Biz esa odatdagidek Pro Liga jamoalarida yangiliklar, jamoalarning tayyorgarlik jarayonlari bilan qiziqib, barcha ma'lumotlarni to'pladik. Bugun dushanba, dushanba esa Pro Liga sharhi xonadoningiz mehmoni. Pro Liganing debyutanti deb qaralayotgan Do'stlikni yana tanishtirishning hojati yo'q deb o'ylaymiz. Bu haqida o'tgan ko'rsatuvlarimizda dastlabki ma'lumotlarni berib o'tgan edik. Endilikda ularning Pro Ligaga tayyorgarligi qanday ketayotganiga e'tibor qaratishni lozim topdik. Shu maqsadda saytimiz muxbirlari Shuhrat Qurbonov boshchiligidagi jamoaning bazasida mashg'ulotlarni kuzatishga muvaffaq bo'ldi. Garchi ob-havo noqulay kelgan va maydon qor bilan burkangan bo'lsa-da, bu mashg'ulotlarning qoldirilishiga sabab bo'la olmadi. Aksincha, futbolchilar yanada zavq va ishtiyoq bilan ko'rsatmalarini bajardilar. Hozirda futbolchilar Jar Arq mavzesidagi o'z qarorgohlarida mashg'ulotlarni davom ettirishmoqda. Hozir biz zbor o'tkazdik. Ko'p futbolchilar almashdi, boshqa futbolchilar keldi. Ko'proq o'sha tajriba ko'rgan o'sha Pro Ligada yoki dubllarda o'ynagan futbolchilarni taklif qildik. Xudo xolisi shularga o'qigan. Mashg'ulotlarni bevosita kuzata turib, tarkibda yangi nomlar borligiga guvoh bo'lishimiz mumkin. Darvozabonlar Gleb Xarin, Jamoliddin Hikmatov bu chiziqdagi raqobatni kuchaytirishi kutilmoqda. Shuningdek, tarkibdan yana bir qator Superliga va Pro Liga jamoalarida o'ynagan futbolchilar tajribali nomlarni ham uchratishimiz mumkin. Endi biz yaqinda ochilgan komandamiz 2 yil 1-chi ligada qatnashdik. 1-chi ligada yomon qatnashmadik. Xudo xolisa o'rtada o'rta me'yor komanda bo'ldik. Endi bu sababi biz asosan yoshlarga nima urg'u beramiz. Yoshlarga ko'proq imkoniyat beramiz o'zini ochishga. Shuning uchun shunaqa rezultat bo'ldi deb o'ylayman. Xudo xolisa Pro Ligaga ham shu yo'lda ketamiz. Yoshlarga ko'proq imkoniyat beramiz. Shu nima deydi? Ko'p tajribali komandada agar ahamiyat bersanglar, yoshlarga kam ahamiyat va ularga kam imkoniyat beriladi. Shu narsani biz to'g'rilamoqchimiz. Yoshlarga ko'proq imkoniyat berib, o'zini ochishiga, o'zini ko'rsatishiga imkoniyat bermoqchi. Jamoa bosh murabbiyi Shuhrat Qurbonov tarkib haqida to'xtalar ekan, bu yil asosan o'z tarbiyalanuvchilariga e'tibor qaratilishini ma'lum qildi. Bilamizki, Pro va 1-chi liga o'rtasida talablarda farq katta. Maydonlarda ham ushbu talab boshqacha ekanligini ta'kidlash joiz. Do'stlik Pro ligada raqiblarning o'z maydonida emas, balki Superliganing boshqa bir vakili maydonida foydalanadi. Jamoa bosh murabbiyi Shuhrat Qurbonov saytimiz muxbiri bilan bo'lgan suhbatda qaysi maydondan foydalanish borasida fikrlarini bildirdi. To'xtalib o'tsangiz. Xo'p, hozircha biz TTZ de Lokomotiv stadionni stadionda qabul qilamiz. O'zlarini, demak, uyligi uchrashuvlarni o'sha yerda o'tkazamiz. Treningovkalarni oldin esingizda bo'lsa, 1-chi liga o'ynagan Toshkent degan jamoa bo'lardi. Limvada tarafda o'sha yerda stadionni rekonstruksiya qilib, treningovchi maydonimiz o'sha yerda bo'ladi, xudo xolisa. Do'stlik klubiga oid o'tgan haftada muhim voqealik yuz berdi. Do'stlik klubi tarbiyalanuvchisi Hasan Atxan va Rayo Valekanoga o'tdi. Ma'lumotlariga ko'ra, 2021 yilda Do'stlik akademiyasiga qo'shilib, o'sha yildan klubning U18 jamoasida o'ynashni boshlagan Hasan Atxanovga Rayo Valekano akademiyasidan taklif kelib tushgan. Do'stlik bosh murabbiyi bilan bo'lgan suhbatda bevosita ushbu masalaga ham to'xtalib o'tdik. Juda xursand bo'ldim, chunki mana biz Do'stlik yaqinda ochilgan bo'lsak, mana bizani nomimizni nima deydi, butun dunyoga tarqalishiga xursand bo'ldik. Do'stlikdan endi u bolaga faqat omad tilab qolamiz. Toshkent klubi yangi mavsumga tayyorgarlik doirasida ketma-ket nazorat uchrashuvlarida maydonga tushayotganini ham ta'kidlab o'tishimiz joiz. Olimpik Mobius jamoasi bilan kechgan nazorat o'yinida Omad Farhod Nishonov jamoasi tomonida bo'lgan bo'lsa, Superliga vakili Surxon Usni irodali 3-2 hisobida g'alabaga erishildi. Mazkur uchrashuvda Do'stlik jamoasining gollariga Lazxon Mo'ydinov, Sardor Asatillayev, Hamidulla Abduhamidov mualliflik qilgan bo'lsa, termizliklar tarkibida Muhammadali Abdurahmonov, Kamron Saidazimov to'p kiritdi. Keling, endi poytaxtdan chetga chiqqan holda G'uzor tomonlarga yuzlansak.
Qishki yig'in pallasida jamoalarimiz o'z viloyatlarida viloyat hokimi kubogi musobaqalarida ishtirok etish an'ana tusiga kirgan. Shortan jamoasi ham tayyorgarlik doirasida mazkur kichik turnirda ishtirok etdi. Musobaqada klubning U19 jamoasi ham qatnashganini ta'kidlab o'tishimiz mumkin. Anvar Berdiyev ustozligidagi Oqbo'rlar hokim kubogi finalida Lochin jamoasiga qarshi maydonga chiqdi. Qiziqarli va gollarga boy o'tgan o'yinda g'uzorliklar 3-2 hisobida g'alaba qozondi va bosh sovringa ega chiqdi. Shuningdek, musobaqa yakuniga ko'ra jamoa darvozaboni Mirzohid Mamatxonov turnirning eng yaxshi darvozaboni, Muhriddin Soirov esa eng yaxshi to'purar deb topildi. Qashqadaryo viloyati hokimi kubogi musobaqasida 3-chi o'rin uchun kurashgan Shortan U19 jamoasi Nasaf U21 jamoasiga 1-5 hisobida imkoniyatni boy berdi va 4-chi o'rin bilan musobaqani yakunladi. Viloyat hokimi kubogi musobaqasidagi ishtirokidan so'ng Shortan kichik ta'tilga chiqdi va 21 fevral sanasidan tayyorgarlikni davom ettirdi. G'uzorliklar bosh murabbiyi Anvar Berdiyev bu haqida o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Video lavha uchun Shortan matbuot xizmatiga o'z minnatdorchiligimizni bildirib o'tamiz. Assalomu alaykum Anvar aka. Pro Liga chempionati mavsumidan oldin sizni ko'rib turganimizdan mamnunmiz. Shortan jamoasining yangi mavsumiga ko'rayotgan tayyorgarliklari. Avvalambor barchaga assalomu alaykum. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Jamoamiz 7 yanvardan yig'inga yig'ildik. 7 yanvardan 30 yanvargacha asosiy e'tiborda jismoniy mashqlarga e'tibor qaratdik. Shu orqali o'sha yanvar oyida 3 ta o'rtoqlik o'yin ham o'tkazdik. 2 bor Mashal jamoasiga, 1 marta Nasaf U21 jamoasiga. O'sha keyin 30 yanvarga bolalarga kichik ta'til berdik. Tayyorgarligimizning birinchi bosqichini 30 yanvarda tugatdik. İkinci bosqichini keyin xabarimiz bor, shu 7 fevral Qashqadaryo viloyati hokim kubogi boshlandi. Biz 4 fevralda yig'ildik, ikkinchi bosqichga tayyorgarlik. Shu ikkinchi bosqichga bizga ayni muddao bo'ldi bu hokim kubogiga qatnashish. Jamoamiz 7 fevraldan 17 fevralgacha shu hokim musobaqasiga ishtirok etdik. 17 fevralda shu final o'yinida g'alaba qozonib, jamoamiz hokim kubogiga ega chiqdi. Undan keyin yana bollarga, futbolchilarimizga 3 kunlik ta'til berib, 21 fevral kuni yana o'z qarorgohimizda yig'ildik. Endi tayyorligimiz asosiy 3-chi bosqichi, endi xudo xolasa mavsumga shu mart oyigacha shu yerda bo'lamiz. Hozir asosiy e'tiborimiz endi o'yinlarga qaratiladi. Men o'ylaymanki, jamoamiz oldiga shu tayyorgarlik jarayonida qo'yilgan hamma ishlarni amalga oshirdik. Bu uchun jamoa boshlariga bizga yaratib bergan sharoitlar uchun rahmat. Tarkibdagi o'zgarishlar, ya'ni qaysi chiziqlarga, pozitsiyalarga kuchaytirishga harakat qilib o'zgarishlar kirgiztiryapsiz jamoangizdagi? Men tarkibda o'zgarish bo'ldi, chunki bu yil xabarimiz bor, Shortan jamoasiga Super Ligaga chiqish vazifasi qo'yildi. Har bir chiziqni kuchaytirishga harakat qildik. Darvozaboni ham, himoya, yarim himoya, hujum chizig'ida o'zimizga nima deydi? Shu kerakli futbolchilar bilan shartnoma qilishga harakat qildik. Men o'ylaymanki, hozir shu tarkibda bor futbolchilar bilan oldimizga qo'yilgan vazifani bajarishga harakat qilamiz. Endi har bir chiziqni kuchaytirishga harakat qildik. O'zim pozitsiyasi bo'yicha, bu yil xabaringiz bor, sizni Pro Ligada 8 ta jamoa qatnashadigan bo'ldi. Shunga munosabatingiz qanday edi? Endi 8 ta jamoa 4 davra o'yini bo'ladi. O'yinlar ko'paygani bizni ancha xursand qiladi, to'g'risi. 4 davrali o'yin juda qiziqarli o'yin bo'ladi. Men xursandman. Xudo xolasa futbolchilarimiz ham buni eshitib, endi stadion tayyorgarlik qilishyapti. Shu Pro Ligada men oldin ham aytganim, hech qachon o'tkinchi o'yinlar bo'lmagan, bo'lmaydi ham. Jamoa kamaygani, har bir o'yin shiddatli o'tadi degan umiddaman. Pro Liga chempionatining eng asosiy muammolari nimada deb o'ylaysiz? Endi bu narsaga men masalan men murabbiyman, bu narsaga aralashishga haqqim yo'q. Endi iltimosim bu nima deydi, bir o'zimni taklifim, agar iloji bo'lsa, mana asosiy o'yinlarga, nima deydilar, markaziy o'yinlarga g'ar bo'lganda yaxshi bo'lar degan. Pro Liga chempionatida ilo imkoni bo'lsa shu. Yangi mavsumga klub zadacha. Vazifa hali aytganimdek bu yil Super Ligaga chiqish. Bizda jamoamiz boshliqlari shu vazifani qo'yishdi. Xudo xolasa shu yo'lda harakat qilamiz.
oldimizga qo'yilgan vazifani bajarishga huzur, huzurli futbol muxlislarini xursand qilishga harakat qilamiz. Demak, G'uzor jamoasida barchasi reja asosida va ko'ngildagidek ketmoqda. Xo'sh, endi Buxorodachi. Buxoro Tojikistondagi yig'inni yakunladi va 19 fevral kuni O'zbekistonga qaytib keldi. Qo'qon shahar jamoasi Buxoroda hozirlikni davom ettirmoqda. Yana bir ma'lumot shuki, klubga qarshi qo'yilgan transfer taqiqi yechildi. Buxoro klubi futbolchilar bilan hisob-kitob qilgani O'zbekiston futbolchilar uyushmasi tomonidan tasdiqlandi. Shuningdek, klub liga oldidagi majburiyatlarini ham bajardi. Shundan kelib chiqib, Buxoro futbol klubiga qo'yilgan transfer taqiqi olib tashlandi. 18 fevraldan boshlab klub MyLeague platformasi orqali yangi futbolchilarni ro'yxatdan o'tkazishga ruxsat berildi. Endilikda klub 2024-yilgi xarajatlar smetasini UEFA bilan kelishi talab etiladi. Mazkur kelishuv asosida xarajatlar smetasi homiy tashkilot tomonidan tasdiqlangach, klubga liga ro'yxatidan o'tgan yangi futbolchilarning litsenziyasi taqdim etiladi. Shuningdek, Buxoro klubining keyingi 3 yil uchun mo'ljallangan rivojlanish dasturi ishlab chiqiladi hamda klubning keyingi faoliyati mazkur dastur asosida tartibga solinadi. Dasturdan assotsiatsiya hamda liga talabi asosida klub infratuzilmasi va moddiy texnik bazasini rivojlantirishga doir bir qator bandlar o'rin oladi. Shu asosda homiy tashkilot tomonidan ajratiladigan mablag'ning birinchi navbatda dastur asosida yo'naltirilishi monitoring qilib boriladi. Nihoyat barchani qiziqtirayotgan mavzuga to'xtalamiz. O'tgan haftada Buxoro klubiga oid asosiy yangilik jamoaning uy uchrashuvlarini qabul qiladigan Buxoro stadionining buzilishi va yangi arena haqida bo'ldi. Saytimizda e'lon qilingan suratlarda ham ko'rish mumkinki, stadionda allaqachon buzish ishlari boshlangan. Stadion va unga tutash bo'lgan katta hududda Boqiy Buxoro madaniy etnografik parki barpo etilishi ma'lum qilingan edi. Bu masala yuzasidan 31 yanvar kuni matbuot anjumani ham bo'lib o'tdi. Yangi uyni qurmasan eskisini buzma degan maqol bejizga aytilmagan. Zero endilikda Buxoroning taqdiri nima bo'ladi degan savol diqqat markaziga ko'tarildi. Viloyat hokimi Botir Zaripov 20 ming kishilik yangi markaziy stadion Buxorodagi 6-chi mikrorayon hududida qurilishini aytib, 5-6 gektar yer avtoturargohlar uchun ajratilishini ma'lum qilgan. Qolgan qismiga stadion bilan bog'liq bo'lgan kichik futbol maydonlari joylashtiriladi. To'rt tomondan stadionga kirish mumkin bo'ladi. Xalqlar do'stligi ko'chasida mintaqaviy futbol akademiyasi qurilyapti. Jami 70 milliard so'm mablag' ajratildi. 5000 tomoshabinga mo'ljallangan tribuna, 200 o'quvchiga mo'ljallangan yotoqxona inobatga olingan degan u. Bu stadion xalqaro andozalarga mos 20 ming tomoshabin sig'imiga ega bo'ladi. Atrofida avtoturargohlar va xizmat ko'rsatish obyektlari barpo etiladi. 28-chi bolalar va o'smirlar futbol maktabi negizida Buxoro futbol akademiyasi quriladi. Bu shu yilning o'zida bo'ladi. Buxoro sport majmuasi eskirgan, yuqori balkon qismi avariya holatida. Devorda yoriqlar paydo bo'lgan. Katta hajmdagi tomoshabinlarni joylashtirish xavf tug'diradi. Yangi stadion loyihasi esa konferensiya zallari, sport sog'lomlashtirish komplekslari bo'ladi. Ijtimoiy imkoniyati cheklanganlar uchun imkoniyat yaratiladi, deydi viloyat hokimi. Suratlardagi loyiha amalga oshadigan bo'lsa, O'zbekistonda xalqaro o'yinlarni qabul qiladigan yana bir arena paydo bo'lishi mumkin. Lekin kichik e'tirozimiz shundaki, bugungi kun zamonaviy stadionlarda yugurish yo'lakchalaridan voz kechilmoqda. Qarshidagi Nasaf stadionida bir necha yil oldin rekonstruksiya ishlari olib borgan va yugurish yo'lakchalarini olib tashlagan edi. Yangi maydon topshirilgunga qadar Buxoro uy o'yinlarini Muborakdagi Bahrom Vafoyev maydonida o'tkazib turadi. Biz yo'limizda davom etamiz. Navbat Aral jamoasiga. Buni qarangki, bir necha kunlik sovuq va qorli havo ham Aralga hech qanday to'sqinlik qila olmadi. Jamoa reja asosida mashg'ulotlarni davom ettirdi. Kuni kecha Aral Superliga vakili Andijon bilan nazorat uchrashuvida to'qnash keldi. Garchi o'rtoqlik uchrashuvi maqomida bo'lsa-da, ikki jamoa ham bor kuchi bilan harakat qildi. To'qnashuvlar, kurashlar ko'p bo'ldi. Yakunda Ne'matulla Qutiboyev shogirdlari 2-1 hisobida g'alaba qozonishga muvaffaq bo'ldi. Gollarga esa Salomat Qutiboyev va Izzatilla Abdulhaqov mualliflik qildi. Burgutlarning yagona golini esa Sunnatilla Abdullajonov urdi. Qishki tayyorgarligimiz bilan bugun oxirgi kun Toshkentda Sog'onga qarshi o'yin bo'ldi, nazorat uchrashuvi. A'lo darajada o'tdi deb o'ylayman. Chunki kim bo'la bizga mana 12-chi marta chempionat boshlanadi. Yomon tashkillanmadi komanda, yaxshi tashkillashdi. Bugun-bugunda masalan mana ko'rib turibsiz, uni ham komanda inoq, jihatli bor, bir-birini tushunishi yaxshi. Komandani yaxshi shakllantirishdi. Bundan avval xursandman. Dolas oldimizga maqsadlar qo'yganmiz. Superligaga chiqish, yuqori darajalarni egallash. Yanada harakat qilamiz. Chempionatda ham mana shunaqa qishki zuborda bez mag'lubiyat o'zib bo'ladigan bo'lsa, chempionatda ham xudo xolasa hamma uylarni yutib
yaxshi natijalarga erishamiz degan umiddaman. E'tiborim tortgan jihat Aral qishki sportda ham shu Superliga jamoalarini, shu hamma jamoani mag'lub bo'lmadi. Aynan Superligani ketma-ket ikkita klubini Andijonni ham Surxonni ham mag'lub etdi. Aynan mana shu narsaga bir izoh berib o'tsangiz, chunki to'g'ri o'rtoqlikda oddiy natija ko'rinishi mumkin, lekin baribir shu Superliga jamoasi ustun keladi. To'g'ri, bu o'rtoqlik uchun shu qishki nazorat o'yini, lekin baribir qanaqadir bu bolalarga motivatsiya ham beradi, chempionatga ham nima deydi, ruhan dalda bo'ladi. Sababi nima deyman, bolalarimiz komandamizni tirishqoqligi, yugurishi, ularni bu yerga futbolga bo'lgan ishtiyoq juda baland, to'g'risi ham 5-6 ta shundan yosh futbolchilar bor. Mana shuning uchun avvalgi nima deydi, hurmat qilib jamoaga keldim. Xudo xolos maqsadimiz mana shu nima deydi, Superliga bo'lsa ham nima deydi, maydonda yugurgan, harakat qilgan komanda yutadi baribir. Shu deb o'ylayman endi, nima deydi natija. Superliga qarshi yaxshi natija qilganimiz mana shu o'zimizda bo'lgan bolada bo'lgan ishtiyoq, jilaniya shunga yordam berdi deb o'ylayman. Esimda shu futbol ko'rish boshlagandan beri Obid Jo'rabayev taniymiz. Aynan mana shu yoshda ham shu maydonda javlon urmoqda. Aynan o'zingizni hozir bitta qanday his qilyapsiz va yetakchi futbolchi sifatida shu yoshlarga qanday shu maslahatlar berasiz? Ko'pchilik chunki sizni bilganlar anchadan beri futbol o'ynaysiz, futbol ichidasiz. Ha, to'g'ri. Mana shu 8 yoshimga yaqin qarshi oldim. Bundan xursandman, o'g'lim bor, mana shu o'ynab turganimdan. Bu yoshlik o'rnak bo'ladi deb o'ylayman. Har qancha o'zini ustida ishlasa, harakat qilsa, shu nima deydi, sportiv formani yo'qotmasa, asosiysi shu nima deydi, futbolda sportiv holatni yaxshi, jismoniy holatni yaxshilab borsa, shu yoshi 37, 36, 35 yosh bo'ladimi? Shungacha o'ynaydi. Lekin men xursandman shu yoshimda o'ynayotganimdan. Bolalarga ham kelajagim, mana shu yosh bolalarga ham niyatim, mana shu yoshigacha borib o'ynab, yana bitta niyatim shu Orol jamoasidan Superligaga olib chiqish. Aralda shu dastlabki turda o'z maydonida do'stlikni qabul qiladi. Aynan do'stlik baribir debyutant. Mana shu o'yinni nima kutyapsiz? Xudo xolasa endi to'g'ri bu do'stlik jamoasi bo'lib chiqdi Superligaga. Endi har qanday birinchi turda ham har bir komandaga qiyin bo'ladi. Hali chempionat boshi moslashish. Endi harakat qilamiz. Bir tomonlama shu uyimizda maydonni qabul qilamiz. Suvning poli ko'p komanda yo'qda qiynaladi endi to'g'risi. Lekin nima bo'lsa ham ularga har bir komandadan birinchi tur g'alabamdan boshlasa komandaga ancha psixologiyasiga ham ruhan yordam bo'ladi. Maqsadimiz birinchi tur Xudo xolasa do'stlikka qarshi g'alabalardan boshlab olsak yaxshi ketadi deb o'ylayman. Klub matbuot xizmati bir necha futbolchilar bilan rasman shartnoma imzolaganini e'lon qildi. Unga ko'ra Nizomiddin Ziyovuddinov, Azam Aliyev, Muhriddin Rasulov, Rasul Musayev, Javohir O'tamurodov, Tohir Shamsiddinov yangi mavsumda Aral libosida to'p tepadi. Aral jamoasiga taklif qilishdi. Otalariga o'sha Superligaga chiqish vazifasi qo'yilgan ekan. Kelib qo'shildik, sportlar boshladi. Xudo xolisa o'sha sportni oxiriga yetib bitamiz. Birinchi etap Nukusda asosan tayyorgarlik bo'ldi. Aral jamoasida taklifni qabul qilishingizga shu turtki bo'lgan narsani, chunki oldinlar Aral degani ko'p futbolchilar bormasiz, chunki mana hozir ko'ramiz Aral jamoasiga tajribali futbolchilar, bir yaxshi futbolchilar kelyapti. Aynan shu taklif haqida yangi jamoaga moslashish, qanday qabul qildi, o'sha tajribangizdan kelib chiqib. Taklif qilishda zadach bor deyishdi, borib ko'rdim, oldiga qo'yilgan maqsadlar ma'qul keldi. Keyin taklif qabul qilib, borib shartnoma imzoladim. Zadach o'sha bu yerdagi yangi qurilayotgan baza futbolni ko'rsatishda o'sha chempionatga proporsiya qilib qoladi deyishdi. Olarlayapman ishlari ko'rdik. Bu yil Pro Liga bahslaridan nima kutasiz? Chunki Pro Liga stating ham ozgina qoldi. Va Pro Ligada boshqacha edi. Pro Ligada o'sha 2 mavsum o'ynadim. Pro Liga oldingidan ancha o'sgan. Zadach sport komandalar ko'p, keyin to'rtta guruh bo'ladi deyildi, o'yinlar ko'p bo'ladi. Xudo xohlasa yaxshi qiziydi Pro Liga. Aral muxlislar bitta yaxshi nima? Xudo xohlasa Superligaga olib chiqib, muxlislar yaxshi o'yinlar bilan xursand qilish maqsad. Rahmat, kattakon.
Aral jamoasiga oid qiziq fakt shuki, klub Toshkentdagi yig'in davomida jami 5 ta nazorat uchrashuvida maydonga tushdi va ularning barchasida g'alaba qozondi. Surxon 1-0, Andijon 2-1, Olimpik Mobius 1-0, G'ijduvon 1-0, Do'stlik 4-1 hisobida mag'lub etildi. Jamoa yangi mavsumga mag'lubiyatsiz seriya bilan kirib kelmoqda desak yanglishmaymiz. Aral esa shu tariqa Toshkentdagi yig'inning yakuniga yetkazdi va ortga qaytdi. Yig'in xulosalari bo'yicha jamoa bosh murabbiyi Ne'matulla Qutboyevning fikrlari shunday bo'ldi. Toshkentga yig'in haqida. Yig'inda yangi ballar ko'rdik. Yangi ballar. Hozir 3-ta bo'lamiz bizlar. Kontrakt qo'yishdi bizlar bilan. O'yinlarga kelsak, men o'ylayman. Duisburgda kerak o'yinlar masalan Termiz bilan o'ynadik, Superliga komandasini o'zlarimiz kuchini sinab ko'rdik. O'yin yaxshi o'yin bo'ldi bugun. Bugunchi bilan yaqinlab endi uyga qaytamiz. Mana shu taassurot qanaqa bo'ldi shu mashinaga? Ya'ni jamoa qanchalik tayyor shu yangi mavsumga? Endi hozir aytib bo'lmaydi, lekin o'yin zbor yig'inda hamma o'yinlar yutdik, no baribir endi chempionat baribir boshqacha bo'ladi-da. Uni bizlar tushunib turibmiz. Lekin men o'ylayman, bu bizlarning planimiz nima namichat qilsak hammasini qildik, hammasi yaxshi zo'r o'tdi deb o'ylayman. Jamoa komanda tayyor deb o'ylayman. Jamoa yangi mavsumga tayyor. Rahmat kattakon. Rahmat. Pro liganing aksariyat klublari qatorida Xorazm ham Toshkentda yig'ini davom ettirmoqda. Jamoa ayni kunlarda Toshkent viloyati Qiziltog' itagidagi qarorgohda mashg'ulotlarni olib bormoqda. Klub matbuot xizmati transfer oynasining so'nggi kunlarida mashhur Muhammadjonov, Xo'jakbar Yunusov, Sherzod G'ulomjonov, Avazxon Mamatxo'jayev, Farruxjon Ibrohimov, Abdujalil Manazarov, Mo'min Meliyev, Oybek Nurmatov, Bobur Qosimov, Sardar Telekov bilan shartnoma imzolaganini ma'lum qildi. Qaysir ma'noda Ruslan Ahmedov qo'l ostida Pro Liga uchun yomon tarkib yig'ilgani yo'q. Qishki transferlar vaqtida jamoaga kelib qo'shilgan Mo'min Meliyev yangi jamoasi haqida fikrlarini bildirdi. Aka, bugungi o'yin haqida qanaqa taassurot qoldirdingiz? Mana shu ob-havodagi sharoitda Surxon bilan Superliga jamoasi bilan o'yin haqida fikrlaringizni bildirsangiz. Avvalo hozirgi mavsumga yaxshi tayyorgarlik boryapmiz. Sharoitga qarab chiqib, Superliga baribir yaxshi o'yin bo'ldi. Xohlasa, mana shunaqa o'yinlar bilan tajribamni orttiramiz nasibimiz. Xorazm jamoasi bu yangi jamoa haqida qanday bo'ldi? Yangi jamoada qanaqa bo'ldi? Endi yangi jamoada ozroq jarohatlardan keyin ozroq sal qiyin bo'ldi. Hamma Xorazm jamoasi ko'p bollar bilan o'ynaganman birga. Xudo xolasa yaxshi o'yinlarimiz bilan Xorazm muxlislarini xursand qilish niyatidamiz. Mashal safida bir shu gollaringizdan nima muxlislarga e'tiborga tushgansiz? Aynan oradagi bir to'xtalishdan, tanaffusdan, jarohatlardan so'ng bu o'zingizni qanaqa his qilyapsiz menimcha? Moslashishi. Baribir ozroq jarohatlardan keyin baribir qiyin bo'ladi aka. Avvalo o'zi futbolchini jarohat qiynab qo'yadi. Mashhur bir 1 yil, 1.5 yil ozroq jarohatlar bilan ozroq qiynaldim. Mana xudo xolasa endi sekin-sekin yangi mavsumga tayyorgarlik ko'ramiz xudo xolasa. Xorazm bu yil Pro Ligada qanaqa ishtirok kutilyapti? Xudo xolasa natijalar bo'lishi mumkin. Yuqori o'rinlar uchun harakat qilamiz. Muxlislar uchun o'ynaymiz, xudo xolasa yuqori o'rinlar uchun. Hech kimdan qo'rqmaymiz, hech kimdan kammasmiz deb o'ylayman. Yaxshi kollektiv, yaxshi jamoa, yaxshi murabbiylik qilgan. Hozirgi tayyorgarlik jarayonida asosiy ko'proq nimaga ahamiyat? Chunki bilamiz, mavsum boshida va tayyorgarlik boshida ko'proq jamoalar jismoniy holatga e'tibor qaratsa, chunki Pro Liga starti yaqin, aynan hozirgi kunda tayyorgarlik jarayonidagi haqida. Hozirgi ob-havodan kelib chiqib, qor ko'ryapsiz o'zingiz, ikki mahal faqat fiziski to'plar bilan bunaqa mashg'ulotlar olib bora olmayapmiz. Sharoitdan kelib chiqib harakat qilishyapti murabbiylarimiz. Xorazm bilamiz, o'ziga xos muxlislar bor, chunki Qatardagi shu Osiyo Kubogida ham Xorazm muxlislari bor. Bir ko'rdik. Safarda ham uyda ham jamoa har doim qo'llab-quvvatlaydi. Endi Xorazm muxlislariga bir tilaklar, hech fikrlaringiz bo'lsa, yangi a'zo. Xorazm muxlislarini har doim eshitganman men ham. Xudo xolasa, bu yil mavsumda Xorazm muxlislarini xursand qilish uchun yuqori o'rinlar uchun harakat qilamiz. Faqat muxlislar uchun o'ynaymiz. Jamoa Toshkentdagi yig'in davomida kecha Surxonga qarshi nazorat uchrashuvida maydonga tushdi va minimal hisobda mag'lubiyatga uchradi. Xorazm bosh murabbiyi Ruslan Ahmedov yangi mavsumga tayyorgarlik jarayonlari bilan o'rtoqlashdi. Ma'lumot uchun Xorazm ilk turni 13 mart kuni Toshkentda Olimpik Mobius jamoasiga qarshi o'tkazadi. Toshkentga yig'ilishda biz 2-chi etapini 25 fevraldan boshlab 7 fevralgacha mo'ljal qo'yildi, o'shani amalga oshdi. Suniy maydonda biz
Lokomotiv futbol maktabida. Jarayonda treningga qildik. Ikkinchi etapini Toshkentdagi yig'inni o'zi Krasnogorskga tabiiy polaga chempionat tayyorlandi, chunki o'zimizni ham tabiiy polada qabul qilamiz. Shunda tabiiy maydonda treningga qilamiz deb niyat qildik. O'sha Krasnogorskga foyda bo'ldi bizga. O'sha yaxshi Ufaning balansida baza bor ekan, o'sha eski Qizilqumda bazasiga. O'sha 12 fevraldan o'sha yerga biz yig'ildik. O'shanga 29-gacha xudo xolosa o'sha treningga qilibmiz. Sinov nazoratlarni o'yin to'g'risida gapirsak, ikkita o'yinda biz amalga oshmadi, chunki hozirroq havo tufayli qor ekani bilan do'stlik bilan Qo'qon bilan amalga oshmadi. O'shanga do'stlik o'yinda 29-gacha ko'chirildi. Bugungidek mana o'yinda o'zi xudo xolosa yaxshi maydonda mashina Qo'qon bilan nazoratda o'yinda o'tkazibmiz. Avvalgi yillarga nisbatan qaraydigan bo'lsak, Xorazm jamoasi bu yil nisbatan tajribaliroq va mahoratli futbolchilar yig'ilyapti. Aynan mana shu futbolchilarni tarkibga jalb qilish qanday bo'ldi va o'zingizni ko'nglingiz to'lyaptimi? Yildan yilgacha Pro Liga ham keskin chempionat bo'libdi. Juda bir kurashdan yildan yilga, poytomu o'yinchilar ham biz rahbariyat bilan hozirroq saviyaliroq va tajribali o'yinchilar jalb qilishga harakat qildik. Shunga nisbatan biz hozir yig'ilib, o'shanga endi targ'ilib ko'ryapmiz. Chempionatda ham nasib bo'lsa, xudo xolosa kurashgan jamoani shakllantirishga harakat qilyapmiz. Aynan o'sha qaysi chiziqdan ko'lingiz to'ldi va aynan hozirgi kunda siz qaysi chiziq xavotirga solyaptimi? Endi futbolchi sostav bo'yicha normal, endi hamma chiziqlar pastda to'lgan. O'ylaymanki 70-80% ga qo'lim to'layapti. Ne chempionat vaqtida o'z o'yinlar ko'rsatiladi. Asosan shu o'yin chempionatida Pro Ligada ko'pincha motivatsiya holatida o'ynash kerak. Kurashchan, chunki Super Ligada baribir saviyaliroq o'yinchilar, ular bo'yicha tezlik bo'yicha anaqadir o'ynaydi. Pro Ligada ko'pincha kurashchan futbol o'ylayman. Xorazm jamoasi uchun qura qanday keldi bu yil? Birinchi turdagi raqibdan kelib chiqsak. Kuraga endi barib Kuraga men ahamiyat ko'pincha bermayman, chunki navbati bilan hammamizni o'ynashimiz kerak o'sha qanchalik kuchli tushadimi yoki o'zi. Men o'ylaymanki, darajasi mana shu jamoasida Olimpik jamoasi hozir qo'shilibdi 2006-yil bolalari. Juda bir aligida informatsiya bo'yicha juda bir yaxshi komanda shakllangan ekan. O'zbekiston kelajak Olimpik jamoasi shakllanayotgan komanda juda, darajasi mo'jizada, da slabiy komanda yo'q, 8-dan ichida juda bir chempionat qiziqarli bo'ladi deb o'ylayapman. Shu avvalgi yillarga nisbatan bu yil o'sha 8 ta jamoa bo'lish ham o'sha qiziqarli intrigani oshiradi. Intriga ancha bo'ldi, chunki hammasi kurashgan komanda. Pastki slabo jamoalar yo'q. Infratuzilma bo'yicha hamma komanda pastki sostav bo'yicha yaxshi shakllangan bu yil. Informatsiya bo'yicha. Sizga sizga rahmat kattakon. Xorazm jamoasiga bu yil omad tilaymiz. Xorazmdan so'ng e'tiborimizni yana poytaxt klubiga qaratamiz. Bizning navbatdagi manzilimiz Toshkent viloyatida joylashgan Do'stlik terma jamoalar markazi bo'ldi. Bo'lajak olimpiyachilar shu kuni Pro Liga vakili Do'stlikka qarshi nazorat uchrashuvida maydonga tushdi va yirik 5-0 hisobida g'alaba qozonishdi. Mazkur uchrashuvdan so'ng Olimpik Mobius ustozi Farhod Nishonov fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Targ'ilik biz o'zimiz rejamiz bo'yicha amalga oshirdik. Kuniga 2 nafar mashg'ulot kalendar chiqdi. Birinchi tur o'ynashimiz aniq. Shunga qarab uje keyingi haftadan bugun oxirgi nazorat o'yinimiz. Keyingi haftalardan o'yinga tayyorgarlik ko'rishni boshlaymiz. Tarkibimizga keladigan bo'lsak, tarkibimiz yaxshi. Zo'r emas, lekin sekin o'yinlardan o'yinlarga kuchayib bormoqda. Biz ko'ryapmiz, ko'ryapmiz. Tarkibimiz kuchaytirishni xohlaymiz. Yana 2-3 ta variantlarimiz bor, yaxshi bollar bor. Biz ulardan javob kutyapmiz. Aynan shu Olimpik Farm uchun qura qanday kelish, o'tgan safar qura haqida gap to'xtalmaganda, ya'ni qura haqida, bir raqib haqida fikr bildirsangiz. Qura haqida fikr bildirgan bo'lsam, biz uchun qanaqadir yangilik yoki o deydigan narsa bo'lmadi. Sababi jamoalar soni 8 tagina xolos, 8 ta 7 ta jamoa ham
qay darajada kuchga egaligini yaxshi bilamiz. Hamma raqiblar biz uchun kuchli. Biz ularga agar alohida yaxshi tayyorgarlik ko'rmasa bizga qiyin bo'ladi. Hozirgi o'sha siz asosiy xavotirga so'rayotgan asosiy jihat nima bo'ldi ana yig'in davomida yangi o'sim tayyorgarlik jarayonida? Bizlarni xavotirga solayotgani yig'inda bu jarohatlar. Bosh o'yinchilar taklif qilganmiz, lekin ularni organizm jismoniy holati yetarli darajada rivojlanmagan. Ularga ikki mahalliy mashg'ulotlar og'irlik qilyapti. Yo'q joylardan jarohat orttirib, hozir jamoamiz shu tomonlama qilyapmiz. Degan o'sha ruhiy tomonlama va ishtiyoq tomonlama futbolchilarda ishtiyoq bor ani o'ynash uchun. Yo'q tomonlama muammomiz yo'q. Rejvaniyasi bor. Ko'zi yonib turibdi. Agar harakat qilyapti. O'sha taklif qilgan jarohat degan o'yinchilarimiz ham jarohat olganliklaridan afsusda. Ular xohlamaydi jarohat olishda, lekin qaysi jihatlar rivojlanmagan. Shuning hisobiga organizm tayyor emas, katta yuklamalarga shu orqali jarohatlar kelyapti. Shaxsan o'zingiz bu yilgi mavsumdan, chunki yosh murabbiy sifatida futbolchi ilk katta mavsum hisoblanadi bu Pro Ligada. Albatta bu Pro Liga bu Super Ligasi darajadagi raqiblarimiz. Biz juda yaxshi bilaman, men o'zim u raqiblarni, tajribali o'yinchilar bor, tajribali murabbiylar bor. Ular bilan har bir o'yin biz uchun juda qiyin o'tishi taxmin qilyapmiz, juda tayyorgarlik ko'ryapmiz. Rahmat xotima, omad. Olimpik Mobius jamoasiga oid yangilik shuki, klub endilikda o'ziga yangi logotip yaratdi. Bunga qadar birinchi tuzilgan Olimpik klubining logotipidan foydalanib kelgan klub endilikda yangi logotip ostida Pro Liga bahslarida qatnashadi. Olimpik Mobius esa uy uchrashuvlarini Toshkentdagi JAR stadionida olib borishi ma'lum bo'ldi. Avvalgi ko'rsatuvimizda aytganimizdek, Muborakning Mashal jamoasi ayni paytda Toshkentdagi yig'inini davom ettirmoqda. Jamoa kuni kecha nazorat uchrashuvida Bunyodkor bilan kuch sinashdi. Qiziqarli o'tgan o'yinda mezbonlar 2-1 hisobida zafar quchdi. Klub transfer oynasida tarkibga Nigeriya terma jamoasi sobiq futbolchisi, 2014 yilgi jahon chempionati qatnashchisi Michael Babatunde, sobiq futbolchi Samuel Chigoze, ganalik Abdulatif Abdullah Maga bilan shartnoma imzoladi. Asror Aliqulov shogirdlari Toshkentdagi yig'in davomida Olimpik Mobius va OKMK jamoalari bilan nazorat uchrashuvlarida maydonga tushishi rejalashtirilgan. O'tgan haftada Toshkentga qaytgan va bir necha kun mashg'ulotlarini olib borgan Qo'qon 1912 jamoasi noqulay ob-havo sharoiti sabab yana Tojikistonning Xo'jand shahriga yo'l oldi. Tarkibdagi o'zgarishlarga to'xtaladigan bo'lsak, klub transfer oynashining so'nggi kunida gruziyalik futbolchi Andro Georgadze bilan kelishuvga erishdi. Legioner himoyachi o'tgan mavsumni Muborakning Mashal jamoasi to'p tepgan va himoyachilar orasida eng yaxshi ko'rsatkichni qayd etgan, ya'ni 4 gol bilan himoyachilar orasida to'pirar bo'lgan edi. Georgadze qishki transferlar oynasida Qo'qon tarkibiga kelib qo'shilgan 2-chi legioner futbolchi bo'ldi. Undan avvalroq klub ukrainalik Sergey Petrov bilan shartnoma imzolaganini e'lon qilgan edi. Muhsin Nizomiddinov boshchiligidagi Qo'qon 1912 uy o'yinlarini endi Yaypanda o'tkazmaydi. Xabaringiz bor, avvalroq jamoa uy o'yinlarini Yaypandagi O'zbekiston stadionida o'tkazish haqida xabar bergan edik. Biroq Yaypandagi stadion yangi mavsumga tayyor bo'lmaganligi sababli jamoa vaqtinchalik uy uchrashuvlarini Farg'onadagi muhtasham Istiqlol arenasida o'tkazadigan bo'ldi. Bu borada klub rahbariyati Istiqlol stadioni rahbariyati bilan shartnoma imzoladi. Ma'lumki, Qo'qondagi markaziy stadion maydoni to'liq rekonstruksiya qilinib, maydonga yangi chim ekish ishlari olib borilmoqda. Klub qo'qonlik muxlislarning Farg'onaga borib kelishlari uchun alohida avtobuslar qo'yishini reja qilgan. Eslatib o'tamiz, Shunqorlar Pro Ligada ilk uy uchrashuvi 19 mart kuni Buxoroga qarshi bo'lib o'tadi. Otni vaqtliroq qamchilaganlar esa tarkiblarini to'ldirib olishga ulgurishdi. Aksariyat jamoalar Toshkentdagi yig'inni yakunlab o'z uylariga qaytishmoqda. Ayrimlar esa hamon poytaxtdagi yig'inni davom ettirmoqda. Pro Liga startiga hali yana 2 hafta borligini hisobga olsak, siz bilan yana keyingi haftalarda bu haqda batafsil ma'lumot berishga harakat qilamiz. Jamoalarning tayyorgarligi ayni paytda davom etmoqda. Siz esa bizni kuzatishda davom eting. Bugungi lavhalarimiz shulardan iborat edi. Pro Liga sharhida ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.